Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga sezon tanlamas pul topar texnikalarimizdan biri bo'lgan 8 ta avtomobilni o'z ichiga sig'dira oladigan avtovozimizni qisqacha obzorini qilib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom eting, like va podpiska bosishni unutmang. Sakkizta avtomobilni o'z ichiga sig'dira oladigan avtovozimizning uzunligiga kelsak, 17 metrni tashkil qiladi, eniga 2,5 metr, balandligi esa 3 metr 80 santimetr tashkil qiladi. Ushbu avtovozimizga avtomobil joylashtirganimizdan keyin umumiy balandligi 4,5-5 metrni tashkil qiladi. Bu avtovozimizni podushkali tegachlarga faqat qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda TT rusumli havo tegachimizga qo'shilgan. TT tegachimizning narxiga kelsak, narxi 62,500 buyurtma asosida keltirib beramiz. Avtovozimizning narxi esa buyurtma asosida 40-50 kun muddatda narxiga kelsa 35,000 AQSh dollarini tashkil qiladi. Avtovozimizning balonlariga kelsak, balonlarimizning razmeri R19,5 tashkil qiladi. Avtovozimizda 8 ta plus yana 2 ta dopolnitelni balonlarimiz mavjud. Avtovozimizning orqa qismida 2 tomonlama 2-chi etajga chiqish uchun navonlar ham joylashtirilgan. Yana avtobusimizning orqa qismida gidravlikali podyomliklari ham bor. Podyomligimiz 1 metr 20 santimetrgacha avtomobilni joylashtirish uchun chiqadi. Bundan tashqari avtobusimizda tepa va pastki qismida stopniklari ham joylashtirilgan. Stopigimizda parodniklari va orqasida atarajatorlari va yon tomonida ham parodniklari, stopniklari, atarajatorlari qo'yilgan. Avtovozimizda update tizimlari ham mavjud. Bundan tashqari avtomatik vazduchnoy kameralari ham bor. Avtovozimiz gidravlikada boshqariladi. Xohlovchilar uchun buyurtma asosida elektronni ko'tarib tushishlari ham zaxiz qilsa bo'ladi. Bu avtovozimiz daromadli texnikalardan biri bo'lib, avtovozimiz bilan SNG davlatlariga, Yevropa davlatlariga bemalol qatnashingiz mumkin bo'ladi. Avtovozimizning dastavka muddatiga kelsak 40-50 kun tashkil qiladi. Avtovozimizning narxi 35,000 AQSh dollari. Kimga ham shu ma'lumotlar qiziq bo'lsa, avtovozimiz kerak bo'lsa, China Motors'ga bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Bizga bog'lanishingiz uchun 71lik kod 244 raqamiga qo'ng'iroq qilib, ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi.